بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان ayının روزاسını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Ta'ala'ga hamdü senalar bulsun. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavatu durudlar bo'lsin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 ayının sultanı olmuş. Yıl senesinin en afzal ayı olmuş. Roza Ramazan ayında kündüzleri tutayatkan rozalarımızı dergahında kabul eylegen bulsun. Keçeleri bidar bulup hatm-ı Kur'an kılıyemiz bu hatm-ı Kur'an'ı hem kabul eylegen bulsun. Azizler, Ramazan-ı Şerif kürüp gelişlerinden aldın. Ulamalarımız bilen maslahat kılıp, bu yılki Ramazan ayını ahlak ayı, adab ayı, kalbini pakleş ayı, nefsini tazeleş ayı, ahlakını sayqallaş ayı deb e'lon qilishni maslahatini qildik. Zaten Ramazon-i Sharifni xususiyatlaridan biri ham shu o'zi. Roza tutuvchi shaxslarni qalbini poklaydi, nafsini jilovlaydi, axloqini sayqallaydi. Maqsad mana shu oyda ko'proq o'zimizni İslami sıfatlarımızı sayqallab olish. Ramazon-i Sharif çıkkandan keyin ham adobimiz, axloqimiz Ramazon-i Sharifdagidek devam etişini Allah'tan sorash. Mana shu maqsadda oldingi kechalarda bir necha masjidlarda ruhiy tarbiya ilmi haqida qalbni poklash degani nima? Nafsni tozalash qanday tushuniladi? Axloqni sayqallash nima bilan bo'ladi? Kabi mavzularda qator suhbatlarni, darslarni o'tkazdik. Kecha masjidlarimizdan birida mo'min musulmon insonning qalbini sayqallovchi, poklovchi axloqini yaxshi yo'lga soluvchi vositalar to'g'risida gap boshladik va birinchi bo'lib tahoratni zikrini qildik. Tahorat qanday qilib siz bilan biz mo'min musulmonlarni nafaqat sirtimizni, yuvadigan joyimizni, balki qalbimizni, ruhimizni poklashi mumkinligini sharh qildik. Mana shu suhbatlarni bir ruhiy tarbiya deb atalgan kitobimizdan olib aytyapmiz. Bu kitobni qandoq ekanligini tushuntirish uchun sizlarga misol qilib aytadigan bo'lsam, endi dinimizga qaytish yangitdan boshlangan paytda Qur'oni Karimning ma'nolarini tarjimasi chiqqan edi. Juda katta bir hodisa bo'lgan, hammani quvonchiga sabab bo'lgan, ko'pchilik olib uni o'qigan, o'qiganda ham shavq va zavq bilan qiziqib o'qigan. Bir oz muddat o'tgandan keyin men ziyoratlardan so'radim. O'qidingizmi? O'qidim. Fikringiz qalay? Zo'r, juda zo'r. Nimasi zo'r? Jim qolishib, to'g'risini aytaymi? Ayting. Uncha tushuna olmayapmiz. Haqiqat shu o'zi. Tayyorligarlik ko'rmagan odam
to'g'ridan to'g'ri Qur'oni Karimni olib tushunishi qiyin. Undan keyin tafsir chiqqandan keyin hammasi kelib tashakkur aytishni boshladi. Tushunyapmiz, yaxshi ekan, qayta o'qiyapmiz, maza qilyapmiz deyishga o'tishdi. So'ngra hadis boshlandi. Gazetda, jurnalda, u yoqda, bu yoqda hadis deb tarjima chiqavurdi. Chiqavurdi. Na uni roviysi bor, na uni chiqargan muhaddisning nomi bor, hech narsasi yo'q. Hattoki Imom Buxoriyni sahihlarini tarjimasini ham hadis deb chiqarildi. O'zi kitobning ustida Sahihul Buxoriy deb yozib qo'ygan. Tarjimaga hadis deb qo'yishgan. Ana shundan odamlarning ichida ixtilof boshlandi. Chunki jamlovchi 4 mujalladlik hadisni tarjimasi turibdi xolos. O'zbekcha. O'qigan odam ishtiyoq bilan men hadisga amal qilaman deb o'qiydi. O'qib olib amal qilsa, ertaga kattalardan so'kish eshitibdi. O'tgan kuni domlalarimizdan birlari shu muhozaradan darsdan keyin tashakkur ma'nosida, yana o'tganlarni eslash ma'nosida aytayaptilar. Bir kishi kelib, shogird tushib, "Jo, menga bir nasihat bering, nima qilay?" desa, "O'sha 4 kitobni berdim" dedi. "Mana shuni o'qi, yaxshi o'rgan, xudo xolasa dinimizni o'rganasan" dedim dedi. U yoqdan bu yoqdan gap kelib qoldi, u bola u yerda odamlar bilan janjal qilyapti. Chaqirdim dedi. "Sen nimaga janjal qilyapsan? Nimaga ominni ovozingni baqirib chiqarib aytasan? Nimaga o'qilasan? Nimaga bu qilasan?" desam, "Aman kitobdan o'qidim, o'zingiz berdingiz u kitobni." "Umuman deydi, mani xayolimga kelmabdi" deydi. "To'xta, bo'lmasa kitobni bu yoqqa olib kel" deyishga majbur bo'ldim deydi. Chunki muhaddisni vazifasi boshqa, u hadisdan hukm chiqaruvchi faqihni vazifasi boshqa. Ana undan keyin hadislarni sharhi chiqdi, yana odamlar tushunishni boshladi. Yana bir yaxshilik, yengillik bo'ldi. Alhamdulillah, mana duo qilib turasizlar, oxirigacha bo'lsa yana ham ko'p ma'lumotlar chiqadi. Xuddi shuningdek, ruhiy tarbiya ma'nosida ham kitoblar, risolalar chiqdi, suhbatlar bo'ldi, boshqalar bo'ldi, lekin uni sharhi yo'q. Ana katta mashoyixlarning kitoblaridan foydalanib, ruhiy tarbiya degan 3 mujalladli kitob qildik. 3 mujalladli kitob qildik. Sahifalari 1,5 ming betdan ko'proq. Har biri 500 dan ziyod sahifasi bor. Birinchi juzi poklanish deb ataladi. Ikkinchi juzi tiklanish deb ataladi. Uchinchi juzi xulqlanish deb ataladi. Mana biz o'sha poklanish bobida turibmiz. Bu yerda bo'ladigan gaplar ichini poklash ma'nosida bo'ladi. Tashqarini poklashni, tahoratni o'rganganimizda o'rgandik. Endi qalbni poklash, ruhni poklash, axloqni poklashni mana shu ruhiy tarbiya darslaridan o'rganiladi. Ana farq shunda. Shuning uchun hozir biz tahoratdan keyin namoz bobiga keldik. Alhamdulillah namozni o'qiyapmiz. O'sha sunnatda ko'rsatilganidek, fiqhda ko'rsatilganidek ado etilyapti. Alhamdulillah bir saviyaga yetildi. Nihoyatda yaxshi bir saviya. Lekin odamlarning ichida, "Xo'p, namoz o'qidik, endi nima qilamiz?" degan savol bor. Namoz, siz bilan biz o'qiyotgan namoz, demak fiqhiy namoz. Namozni sirti. Endi biz namozimizni saviyasini o'rttirishimiz, unga ruh kiritishimiz, ana uni halovatini tatiydigan darajaga yetishimiz, namozni oliy darajada o'qib savobini ko'paytirish ma'nosini o'rganishimiz kerak. Shuning uchun bugun aytiladigan gaplarni birortasini o'qigan namozim nuqsonli ekan degan tushunchaga olib bormasligini so'rayman. Bu bir me'yorga yetib, hamma omma musulmonlar qilishi lozim bo'lgan ishdan yuqori turgan ishni gapiramiz hozir. Chunki biz namozimizning savobini ko'proq olmoqchimiz. Biz namozimizga ruh kiritmoqchimiz. Biz oliy maqom namoz o'qib savobni ko'proq olib, katta bir martabalarga erish niyatidamiz. Shundoq tushunishingizni men sizlardan so'rayman. Ana shu bobda gapiradigan bo'lsak, namoz haqiqatdan bandani
poklovchi omillardan, vositalardan biri hisoblanadi. Tahorat bo'lganidek, namoz eng ulug' poklovchi narsa, omil, vosita. Namoz dinning ustuni. Namoz mo'minning me'roji. Namoz gunohlarni mag'firat qilishga sabab bo'luvchi omil. Namoz tavhidni, iymonni, ixlosni mustahkamlovchi eng kuchli omil hisoblanadi. Va namozni fazlini, xayrini, barakasini aytib ado qilib bo'lmaydi. Qanday qilib namoz poklovchi bo'lishi mumkin? Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Aqimis solah. Innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa la zikrullohi akbar. Wallohu ya'lamu ma tasna'un." Alloh taolo aqimis solah deyapti. O'zi arab tilida solat degani namoz degani. Namoz o'qidi desa solla deydi. Lekin bu yerda aqimis solah namozni tik turg'iz deyapti. Demak, namoz o'qish boshqa ekan, namozni tik turg'izish boshqa ekan. Bu nima degani? Demak, batamom qil, tugal qil, o'tirib qolmasin, bukilib qolmasin, egilib qolmasin, tik tursin. Ana bu yerdan chiqyapti. Namozni tik turg'iz, qoyim qil. Ana shunda mukammal bo'ladi u. Cho'kalagan bo'lmasin, o'tirib olgan bo'lmasin, egilib turgan bo'lmasin. Yana aytibdi, inna ta'kidlaydi Alloh. Albatta va albatta deyapti. As-solata tanha anil fahsha'i val munkar. Namoz fahsh ishlardan, munkar ishlardan qaytaradi. Va la zikrullohi akbar. Namoz Allohning ulug' zikri, ulug' Allohning zikridir. Ana Alloh nima qilayotganinglarni bilib turibdi. Namozda nima qilyapsizlar? Namoz o'qib turib xayolinglar boshqa yoqqa qochyaptimi? Yoki ixlos bilan faqat Allohni o'zini ko'rib turganday bo'lib o'qiyapsizlarmi? Hammasini biladi. Demak, namoz haqiqiy namoz bo'lsa, Alloh iroda qilgan namoz bo'lsa, qoyim turgan namoz bo'lsa, o'z o'quvchisini fahsh, munkar ishlardan qaytarar ekan. Haqiqiy namoz o'qigan odam fahsh, munkar, yomon ishlarni qilmas ekan. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak. Agar biz haqiqiy namozni qoyim qiladigan bo'lsak, ichimizda bugungiga o'xshab nima uchun palonchi namoz o'qib turib yolg'on gapiradi degan chiqmaydi savol. Menga bermaysizlar shu savolni. Qaradamlarga bermaysizlar, boshqalarga bermaysizlar. Chunki hamma namozni to'liq o'qigani uchun fahshdan, munkardan, yolg'ondan, g'iybatdan o'zidan o'zi qaytadi, namozi qaytaradi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar: "Man solla solatan lam tanhahu anil fahsha'i wal munkar lam yazdad minallohi illa bu'dan." Kim bir namoz o'qisa, uning namozi egasini fahsh va munkar ishlardan qaytarmasa, o'sha odam Alloh taolodan uzoqlashishdan boshqa narsasi ziyoda bo'lmaydi deydi. Demak, biz namozni shu haqiqatini tushunishimiz kerak. Aynan biz o'ylayotgan ruhiy poklik shu. Ana namozni o'qiganimizdan keyin biz fahshdan, fohisha ishlardan, gaplardan poklanamiz. Munkar, man qilingan, shariatda yomon deyilgan ishlarni barchasidan poklanamiz. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak. Namoz bu qandaydir bir majburiyat u banda shuni tezroq qilib qutulishi uchun farz qilingan ibodat emas. Rasul akram alayhissalotu vasallam Hazrati Bilal ibn Raboh roziyallohu anhuga Bilal azon ayt demasidilar. Ya Bilalu arihna bis solati dirdilar. Ey Bilal, bizni namoz bilan rohatlantir. Huzur qildir dirdilar. Bu deganlar azon aytib biz namoz o'qiymiz deganlar edi. Demak, namoz bandani huzuri, halovati, ruhi, demak, yuksakligi Allohning oldidagi me'roji hisoblanadi.
Mana shu haqiqatni biz yaxshi bilishimiz kerak. Namoz bandani najot toptiruvchi eng bosh omillardan bittasi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadi: "Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un." Xushu bilan namoz o'qigan mu'minlar najot topdilar. Najotni oddiy topgani yo'q. Qad aflaha tahqiq, ta'kid. Topdilar, topadilar emas. O'zi keyin topadi. Lekin Alloh shu topishi haqiqat ekanligini bildirish uchun topdi deyapti, topadi demayapti. Topdi. Namoz o'qidimi? Topdi. Lekin u namozi nima ekan? Xushuqli bo'lishi kerak ekan. Xushuq nima? Xushuq xavf bilan sokinlikni jamlangan holat. Allohdan xavf bor, lekin undan qo'rqqandan tipirchilamaydi. Alangalamaydi, har dam xayol bo'lmaydi. Qo'rquv sokinlik bilan aralashadi. Bu sokinlik demak bandani Robbisi oldidagi sokinligidir. Umidvorlik sokinligi, savob olish sokinligi. Ana mana shu narsani ta'minlash uchun harakatda bo'lish kerak. Namoz o'qiganda ruhiy tarbiya mashoyixlari qalb hozirligi lozimligini ta'kidlaydilar. Ya'ni namozxonning qalbi hozir bo'lsin. Qalb hozir bo'ldi degani nima degani? Qalb hozir bo'ldi degani qalb o'zi mashg'ul bo'lib turgan narsadan boshqasini unutishi. Namozda qalb hozirligi demak namoz o'qiyotgan kishini namozdan boshqa narsani tamoman unutishi bilan bo'ladi. O'zi namoz labi pichirlayapti-yu, xayoli bozorda yurmaydi. Mana ruhiy tarbiya bularni o'rgatadi bizga. Xo'p, qalb hozirligi shunaqa narsa ekan. Odamlarda har dam xayollik bor, har narsalar bor. Bularni qana qilib muolaja qilamiz desa, shu muolajasini o'rgatadi. Qalb hozirligini ta'minlaydigan bir necha omillar bor, deydi ashoyixlar. Shulardan biri namoz o'quvchi talaffuz qilayotgan so'zlarini ma'nosini tushunib, o'shalarga zehnini qo'ysin. Bizga o'xshab arab bo'lmasdan tushuna olmaydigan bo'lsa, alal aqal umumiy ma'nosini bilsin. Nima qilayotganligini, Qur'onni o'qiyotganini, Allohning kalomini tiliga olayotganligini zinhor unutmasdan qalbidan shuni jo qilib tursin. Butun vujudi bilan demak his etsin, qalbi hozir bo'ladi. Qalb hozir bo'lishligiga mani bo'ladigan narsalar ikkiga bo'linadi. Tashqi narsalar. Tashqi narsalar asosan ko'z bilan quloqdan kiradi. Men Allohu akbar deb quloq qoqdim-u, ko'zim oldida bir narsalar jimirlab, naqsh nigor bilan turibdi, xayolimni o'shiga tortyapti, demak qalb hozirligi qochdi. Ko'zim bir narsaga tushyapti. Allohu akbar deb quloq qoqdim-u, quloqimga har xil ovozlar kelyapti, o'shining ma'nosini xayolimdan o'tkazyapman, demak mani tashqi mashg'ulotlar qalbimni hozirligini o'g'irladi. Buni ilojini qilish uchun namozxon mustahkam aqida bilan namozda turganda ana shu qiyomda turganda sajdagohiga ko'zini tikib tursin, boshqa yoqqa burmasin. Hatto Rasul akram alayhissalotu vassalom aytganlar. Bir kiyim bor ekan, naqshinkor kiyib namoz o'qib turib, to'xtab namozdan keyin shart yechib, "Men buni olinglar. Meni mashhur qildi. Meni naqshsiz kiyimim beringlar menga." deb olganlar. Demak, mana shu narsani ta'minlashimiz kerak. Kiyim kechakda, joy namozda, qarshimizda turadigan narsalarda ko'zimiz tushsa, xayolimizni tortmaydigan bo'lishi kerak. Shuningdek, quloqni ham ehtiyotini qilish kerak. Turli ovozlar, boshqa narsalarni quloqqa kirishidan
emun bo'lgan holda namozga qoyim bo'lish kerak, takbirini aytish kerak. Ikkinchi qalb hozir bo'lishini ta'minlovchi omil Allohning buyukligini, haybatini his qilib turish. Men kimni oldida turibman? Kim bilan munojaat qilyapman? U zot har bir narsani ko'ruvchi, biluvchi, eshituvchi, ihota qiluvchi. Men uni ko'rmagan bo'lsam ham ojizligimdan u meni ko'rib turibdi. Qalbimning ichida nima kechayotganini ham bilyapti degan tushuncha bilan Allohning haybatini sezib turish kerak. Allohning buyukligini zinhor unutmasdan namoz o'qish kerak. Qalb hozirligini ta'minlovchi omillarning uchinchisi umid. Namoz o'qiyapman, umid qilaman qabul bo'ladi. Alloh meni mana shu namozimni evaziga jannatga kiritadi. Mukofot beradi degan umid bor. Ana shu umid agar xayolim boshqa yoqqa chalinsa shundan mahrum bo'lib qolaman degan ma'noda bo'lsa, demak qalbi hozir turadi. Mana shu haqiqatlarni biz o'rganishimiz kerak. Mana shu haqiqatlarni hayotimizga tatbiq qilib borishimiz kerak. Hozirgi o'qiyotgan namozimizni saviyasini ko'tarishimiz kerak. Yuksakka chiqarishimiz kerak. Namozimizga ruh kiritishimiz kerak, jon kiritishimiz kerak, mohiyatini anglab yetishimiz kerak. Namozning amallarining har birida qalb hozirligini mukammal qilish harakatidan bo'lish kerak. Tahorat qilyapsizmi? Tamom. Tahorat nima? Allohning qabuliga kirishga tayyorgarlik ko'rish. Hozir sizni kelishgan, va'dalashgan vaqtingiz bor. Soat 1 da bo'ladi, peshin degan namozda bo'ladi. Allohning qabuliga kirasiz, munojaat qilasiz. Dardingizni to'kib samoqchisiz. Shunga tayyorgarlik ko'ring. O'zingizni poklang. Demak, tahorat qilayotgan odam ibodat qilyapti. Tahoratni qalbini hozir qilib, juda chiroyli qilib qilsin. Kelib qiblaga qarab turdi. Qiblaga yuzini burdi. Bu uni sirti. Endi ichi, ichi dunyodagi hamma narsalarni tark qilib, yolg'iz Allohni o'ziga burilishi kerak. Boshqa hech narsa qolmasin. Tanasi, jismi, jasadi qiblaga to'g'rilanib turibdi. Qalbi qiblaning egasiga to'g'rilanib tursin. Alloh taoloning o'ziga to'g'rilanib tursin. Niyatni qildi. Ixlos bilan qilsin. Allohu akbar deb quloq qoqdi. Allohu akbar, Alloh buyukdir hamma narsadan. Ana shu gapiga dili tasdiq qilmasa yolg'onchi u. Tili bilan aytgan narsani dili ham tasdiq qilib, ha. Ha, haqiqatan Alloh hammadan buyuk, undan buyuk zot yo'q degan narsa dilida tursin. Qiroatni boshladi. Qiroatdagi har bir so'z Allohga munojaatligini unutmasin. Mashhur hadis bor. Bandam namoz o'qib alhamdulni o'qisa, ha? Alhamdulillahi robbil alamin desa, Robbi nima deydi? Alloh men bandam menga hamd aytdi deydi va hokazo. Banda bilan Allohning orasidagi suhbat. Mana bularni har birini qiroatni, tasbihni, takbirni hammasini ma'nosini shukr his etsin. Shuni demak anglab mohiyatini qalbiga joy qilsin. Rukuga bordi. Ruku degan nima degani? Bizda bir kattaroq odamni ko'rib, qo'limizni ko'ksimizga qo'yib, boshimizni egsib, palonchiga ta'zim qildi deydi. Ta'zim degani ulug'lash degani. Demak, ruku tavozuni belgisi. Kimga? Robbil olaminga tavozu qilib egilyapti bandasi. Sajdaga bordi. Sajda bandani o'zini eng xor tutgan nuqtasidir. Kimni oldida? Robbisini oldida. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, bandani Robbisiga eng yaqin bo'lgan holati sajdada turgan holatidir. Banda xursand bo'lsin, Allohga eng yaqin bo'lgan nuqtaga erishdi. Ana endi so'raydiganini so'ravasin, xorlik zorida va
Rabbisiga yaqin bo'lgan holida. Mana bu narsalar hammasi demak bizning qalbimizdan o'tishi kerak. Butun vujudimizdan o'tishi kerak, ruhimizdan o'tishi kerak. Azon aytilyapti. Azon nima? Chaqiriq. Azonni eshitgan banda dedilar mashoyixlar, qiyomatni chaqirig'ini esga olsin. Qiyomat chaqirganda hamma har tarafdan mahsharga qarab gurullab keladi. Azon chaqirganda hamma bandalar gurullab masjidga yig'iladi. O'sha mahshargohga nimaga borardi? Hisob kitob bergani borar edi. Najot bo'lib qolarmikin degan umid bilan borar edi. Masjidga ham xuddi shunday. U namoz bilan bu namozni orasidagi gunohlarini yuvish uchun keladi. Namoz o'qiyman deb satr avrat bo'lib avratini to'sdi. Nimaga? Odamlarning ko'zi tushmasin dedi. Uyat joyim bekitay dedi. Lekin bu kifoya qilmaydi. Banda avratini to'sish bilan birga Allohdan ichki ayblarini to'ssin. Xuddi avratni to'sganidek ichidagi bor marazni, ruhiy xastaliklarni bekitsin. U zikr bilan bo'ladi. U Allohni ulug'lash bilan bo'ladi. U shukr bilan bo'ladi, ibodat bilan bo'ladi. Ana shularni hammasini banda joyiga qo'ysin. Ana shu paytda namoz haqiqiy namoz bo'ladi. Ana shu paytda namoz o'zidan ko'zlangan maqsadlarni beradi. Bu quruq gaplar emas. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilar, mo'min banda namoz o'qisa nima bo'lishi to'g'risida aytinglarchi dedi. Bir odamni hovlisidan ariq oqib o'tadi. Haligi odam o'zining hovlisidagi ariqda bir kunda 5 marta cho'miladi. Aytinglarchi, o'sha odamni badanida kir qoladimi dedilar. Yo'q, qolmaydi. Bo'lmasa 5 vaqt namoz ham shunaqa. 5 vaqt namozni ixlos bilan, xushu bilan yaxshilab banda odam etib tursa, ana shu kunda uni ichki kirlari ham qolmaydi, yuvilib ketadi. Mana shu holatni biz o'rganishimiz kerak. Bular quruq gap emas, voqelikda bo'lgan gap. Sahobaga kiramlar rivoyat qiladilar. Ra'aytu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam yusolli va fi sadrihi azizun arraha ka azizur raha aw almirjali min albuka. Men Rasul akram alayhi salatu va salamning namoz o'qiyotganlarini ko'rdim dedilar ravi. U kishi u namoz o'qiyaptilar u ko'ksilaridan yig'ini asoratidan tegirmonni gurullashiga o'xshagan ovoz chiqib turibdi. Yoki qozonni qaynashiga o'xshagan ovoz chiqib turibdi. Sarvari olamning namozlari bu. Gunohlarini avvalgisi yu oxirgisi kechirilganligi Qur'onda e'lon qilib qo'yilgan zotning namozi bu. Endi biz kim bo'lishimiz kerak? Qanday qilishimiz kerak? Bundan namozlarni ado etish Payg'ambar alayhissalotu vassalomning sahobalarida ham namoyon bo'lgan. Abdulloh ibn Zubayr ulug' sahobiy. Buyuk sahobiyning o'g'li Zubayr ibn Avomning o'g'li. Bu ulug' sahobiy boshqalardan alohida farq qiladigan joyi bu odamni qorniga birinchi bo'lib ona sutidan oldin Rasulullohning tupitkilari kirgan. Hijratdan keyin hijratni urinishlari, qiyinchiliklari Madinaga borib tushgandan keyin musulmonlarning oilasida farzand tug'ilmay qolgan. Shunda dushmanlar gap chiqargan. Biz bularni sehrlab qo'ydik, bular bola ko'rmaydi endi deb. Shunda Oysha onamizning opalari Asma radhiyallohu anha Zubayr ibn Avom ayollari homilador edilar. Rasululloh juda katta ehtimom berardilar. Shu bola tezroq tug'ilsa edi, mashinalarning gapi yo'q chiqsa edi deb. Voy qaraylar, Asmoni chirog'i yonib turibdi, tinchmikin boringlar deb turarilar. Haqiqatan bola tug'ilishi bilan ota-onasi bilib turibdi nimaligini. Hali onasiga bermasdan Rasululloh huzuriga ko'tarishib kelgan. Mana shunda ulug' zot. Ana shu narsalar bu kishining ulug'ligiga ham yetdi.
Abdullah ibn Zubayr radıyallahu anhu namaz okup kayım turganları da üstlerine kuşlar gelip konar idi. Canlı asaratı kalmaz idi o kişide. Başlarına, yerkelerine yağaç deyip oyla kuşlar gelip konar idi. O kişi kıraat kıptırarlar. Kabe-i Muazzama'nın yanında bunda hatim degen cay var orap koyulgen. Şundan namaz okup turganları da taş kulab çapallarının yarımını yırtıp gitken bilmesinden namaz okuyurken. Bilme gelirler. Namazı oku bari karasa taş çıktı, çapanın yarımı yok, yırtık. Anakı namazlar buluyor. Maymun İbni Mehran, Müslim İbni Yasar'dan rivayet kılıp aytadılar ki, o kişi namaz oku gelirleri de şunday okurdular ki bir günü mescidinin içi de namaz okup durgen de mescid yıkıldı dedi. Mescid yıkıldı, koşunusu bazarıdı. Bazarda bitti adam kamasından kaçıp gitti mescidini yıkılgeniden. Haliki adam yıkılgen mescid için namazını okuyor. Bilmedi dedi namazını okuyamadı. Mescid yıkılgenini bilmedi. Bana bundaki demek namazlar okuladı. Abdullah ibn Zubayr'ine ettik. O kişiden yine başka bir oğulları Urva ibn Zubayr. Hişam ibn Zubayr degen o kişinin oğulları hem bugün. Nebire. Medine'nin ayanlarından bugünler. Bütün ahli Medine otalarının uluğluğundan, başkasından, uzunlarının fazlalarından hürmetleri nihayette zor. Allah'ın mehribançılığı ayaklarına karasan keseli düşüptü. Yukarıya kütarılıp yer yaptı keser. Oşa devrinin en hazık tabiplerine köpçülük kettiler ap gelip bu uluğ zatını körsetişipti. Tabipler meslehet kılıp ayağını kesmese bu meyde, kesiş gerek. Bemar kesilir. Yaxşı, ona kabulsa sizge benç veremez. Benç degeni hazır ki gündeki karadarıga hoşçakalınlarsa, yegen adam uzunu hiç ne seni bilmeyi yatıp aladı. Hiç ne seni sezmeydi, şunda ayağını kesişmez. Yok, ben benç ne dedi, ona kıymem, onlarsa ki gönlüm kötermeydi, bulmaydı. Yok, bulmasa bulmaydı, halak bulasız. Yok, ben o benç ne bulmayayım ben. Çok kardeşlerden ki ettiler ki ben sizlere bu mesela başka narsa haberim ben. Değil mi? Sizler kesedigan asbab-ı sükuneylerini tayarlayırlar. Ben bir taharatıp gireyim. Namaz okuyayım ben. Bir meyyarge yetken de bedenim titreşini başlaydı. Şunda benim olan işlerini kılavrasınlar. Tabipler bıçaklarını hayırlaştı o şu vakitte indi. Ne kıladı? Bıçak bulandı. Başka asbab-ı sükunelerini tayarlaştı. Bu kişi taharet kıp geldiler. Kulak kalkıp namaz başladılar. Namazını bir meyyarıya yetken de bedelleri titreşini başladı. Tabipler o şu vakitini adli bıçaklarıyla ayaklarını kesişti. Camda yağını kızdırıp gelip kanap durgan ayakkı basıştı. Cizgene kılıp katırıp koysa kan çıkmaya kaladı. Ana şunda yani kendi uzat kuşlardan kettiler. Namaz okup durup bir sahneni kesip ayağını ap taşı gelini bilmedi. Lekin bu hemesimez. Namaz okup, namazının huzurunu, halavatını tatıp ve ruhu paklanıp Allah'a yetişken bendeni namunesi ertesige göründü. Ayağları kesilgen künni ertesige haber geldi, 17 yaşlı oğluyuz, attan yıkılıp olup kaldı dedi. Bütün ahli Medine etraf cevanıp taziyeye gelişini başlaştı. Taziyeye gelirler, sizi balayızı onunla benim balam olsa bu mesmede, sizi ayağınızı onunla benim kesilse bu mesmede, kebi adamlarla has taziyelerini yetişti. Bu kişi indemeyi tıravurdular. Keyin bir ilimli kişi geldi.
siz dedi oyog'ingizni bittasini olib keyingisini qo'ygan xudoga shukur qiling. Bolalaringizni bittasini olib qolganlarini tirik qo'ygan Allohga shukur qiling dedi. Shunda o'zi aytdilarki, Allohga qasamki, meni musibatimdan sadman ko'ra yaxshi ta'ziya otgan odam bo'lmadi dedilar. Ana ruhi pok kishilar, qalbi pok kishilar, islomiy aqida bilan, axloq bilan ichini poklagan odamlarni holi mana shundoq bo'ladi. Shuning uchun biz ham namozlarimizda shu saviyani ko'tarishimiz kerak. Odamni xushu'iga qarab, qalbini hozirligiga qarab namozini saviyasi ham shunda bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, bir odam namoz o'qiydi-yu, namozini 10 dan biri bilan qaytadi. Bittasi 9 dan biri, bittasi 8 dan biri, 7, 6, 5, oxiri yarim. Demak, qalb hozirligi, xushu' huzuvini joyidaligi bilan namozning savobi bo'linaverar ekan. Kim ko'proq olaman desa, buni ko'proq qilsin. Boshqa bo'lsa, boshqasiga o'tsin. Ana shu taraflarni biz nihoyatda yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Yaxshi bir namozlarimizni qoyim qilish paydan bo'lishimiz kerak. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz, qalbni tabiblari bo'lgan tibbul qulub, qalblar tabobati bilan shug'ullanadigan azizlarimizni Qur'oni Karim oyatlari bilan, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan, o'tgan azizlarimizni asarlari bilan yozgan kitoblarida, aytgan gaplarida qisman mana shu haqiqat muxtasar ravishda bor. Alloh taolo barchalarimizni namozni qoyim qiladigan, namozida xushuqli bo'ladigan, o'qigan namozini savobini to'liq oladigan, namozi tufayli fahsh va munkar ishlardan qaytadigan, namozi uni qalbini poklaydigan, axloqini sayqallaydigan, ruhini baquvvat qiladigan bandalaridan qilgan bo'lsin. Savol: ro'zador odam misvok, tish pastalaridan va atirlardan foydalansa bo'ladimi? Yana shunga o'xshagan boshqa savollar ham bor. U bo'ladimi, bu bo'ladimi degan hammasi shubhasi borligi uchun so'raladi. Ana shunaqa so'raladigan narsalarni hammasini yaxshi bilinglarki, hammamiz ham bilaylik buni, shularni hammasini iftordan keyin qilgan yaxshi, saharlikdan oldin. Nimaga tishini og'zini bekishdan oldin tozalab olmaydi? Nima uchun iftordan keyin tozalab olmaydi? Albatta ro'zani tutib olib tozalash kerak. Nima uchun atirni, kechqurun sep olmaydi, boshqa qilmaydi, ertalab kunduzi qandaydir bir vaqtda sepish kerak. Nima uchun ukolni, shunga joylab nima qilmaydi, tartibga solmaydi? O'shunda hech qanaqa shubha qolmaydi. Savol ham bo'lmaydi. Endi savol bo'lsa javob berish kerak. Bu holatlarda joiz. Aynasa tishni tozalashni ulamolarimiz peshingacha bo'lgani yaxshi deyiladi. Chunki peshindan keyin ro'zadorni saharlikda yegan ovqatini hidi og'zidan chiqishini boshlaydi va bu Allohning huzurida misk ambardan yaxshi bo'ladi. Tishimni tozalayman deb haligi narsani yo'qotib qo'yadi odam. Ulamolarning mulohazasi shu. Lekin nasihat haridaqa, tishni iftordan keyin tozalaylar, saharlikdan oldin tozalaylar, nihoyatda yaxshi bo'ladi, ko'ngilga shubha tushmaydi. O'zi tibbiy tavsiya ham shu, ovqatdan keyin tozalash kerak. Ovqatni apil-tapil yeb yotib, tishini ichida qoldiqlari turib, uxlab bo'lgandan keyin turib og'iz tozalagandan ko'ra avval tozalab olgan yaxshi bo'ladi. Savol: umra va hajga borgan odamlar o'z ibodatlarini bajarganlaridan so'ng ota yoki onasiga umra qilsa bo'ladimi? Haj qilib bo'lmaydi, chunki hajni bitta odam o'zi uchun qila oladi xolos. Agar o'zi oldin farz hajini ado qilib olgan bo'lsa, ikkinchi marta borib, boshidan niyatini otasiga yoki onasiga qilsa u bo'ladi. Lekin bir marta hajga borganda bir necha kishiga bitta odam qila olmaydi. Umraga bordi, o'zini umrasini qildi, bo'sh vaqti bor. Demak,
Hazreti Ayşe anamızın masjidleri Tan'im masjidiga çıkıp durup niyet kılıp yani yenge ihram bağlayıp otasının namıdan yoki anasının namıdan umra kısa buladı. Lekin ulamalar tavsiye kıladı ki masjid arsanı köpeytir varması gerek. Savol. Bu yıl 14. Oktyabr kuni Makka'ga to'g'ri borilar ekan. Umra ihramını uydan bog'lash kerakmi yoki Makka'dami? Yo'q, umra ihramını Makka'da ham bog'lab bo'lmaydi, Jiddada ham bog'lab bo'lmaydi. Chunki Jidda miqatni ichida. Xo'p, endi uydan bog'lash ham shart emas, samolyotda bog'lab olinadi. Samolyotda aytiladi. Muhtaram yo'lovchilarimiz yana 10 yoki yarim soat daqiqa yoki yarim soatdan keyin miqatga kelamiz. Niyati borlar, niyatlarini qilib olinglar deydi. Qisa bo'ladi. Yoki o'rinni yurmayman desa, uydan baylab olsa o'zining ishi. Lekin hamma aniq bilsinki, Jiddadan yoki Makka'dan umraga, demak, ihrom bog'lashga ruxsat yo'q. Miqatni bu tarafida bog'lash kerak. Savol: Ro'zador kishi kun davomida dori iste'mol qilishi kerak bo'lsa, ro'zasi sinadimi? Kun bo'yi kun davomida dori iste'mol qilib dori ichsa albatta sinadi. Qana qilib dori ichsa, ya'ni og'ziga bir narsa suv bilan qo'shilib, ma'lum bir narsa kirsa, sinmay qolishi mumkin, sinadi. Kasal bo'lsa, bemor bo'lsa, ruxsat. Chiday olmaydigan bo'lsa, dardini tuzalishi kechga suriladigan bo'lsa, dardi ziyoda bo'lib ketadigan bo'lsa, ruxsat tutmaydi. Tuzalganda tutadi. Juda oson narsa bu, o'zini qiynamaslik kerak. Lekin haligi savolda kelganidek, ro'zani tutdim deb niyat qilib, kunduzi suv ichib, choy ichib, doriga aralashtirib yuraversa, albatta ro'za buziladi. Savol: Saharlikda uxlab qolsa va o'tar ro'za tutsa, keyin iftorlikka yetib kelmay og'zini ochib qo'ysa, ro'zadan keyin o'sha kun evaziga bir kun tutib beriladimi yoki 60 kunmi? Avvalo uxlab qolmaslik kerak. Gapni ochig'ida, agar birorta dunyoning ishlari bo'lsa, hech qachon uxlab qolmaysizlar. O'sha kuni osh bor desa, hech kim uxlamaydi. Gapni ochig'i, haqiqatdan. Endi nima uchun namoz uchun uxlab qolish kerak? Roza uchun. Xo'p, mayli uxlab qoldi ham deylik. Uxlab qoldi, tursa, tong otib qopti. Demak, saharlikni vaqti o'tib ketibdi. Niyatini qilib ro'zani tutaveradi. Oxiriga yetkazaveradi. Savobi ko'proq bo'ladi duolasa, chunki biroz qiylandi. Lekin kunni davomida saharlikka turmadim, endi ochaveraveray deyish kerak emas. U qasddan ochgan bo'ladi va kafforati o'sha 60 kun ketma-ket ro'za tutishdan bo'ladi. Unda juda ehtiyot bo'lish kerak. Savol: Zakot kimlarga beriladi va uning nisobi qancha? Men musofirman. Pochcham menga zakot berishi mumkinmi? Yaxshi, pochchangiz zakot bersa bo'ladi sizga. Olavering berganini. Xo'p. Endi, xo'p, kimlarga bo'ladi degani, albatta bu katta narsa. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 8 toifa kishilar zakotga haqdor ekanliklarini aytilgan. Miskinlar, faqirlar, qarzdorlar, xo'p, ibn as-sabillar, muallafatul qulublar fi sabilillah deb ketaveradi. Endi bizda hozirgi kunda ko'proq shu miskin faqirlar uchraydi. Shularga demak zakot beriladi. Ularni mana kitoblarda yaxshilab yozilgan shartlari bor, boshqalari bor. Juda bo'lmasa ertaga darsga hozir bo'lsanglar, ertaga zakotni gapirmoqchimiz xudo xolasa. Savol: Uyimdagilar harom narsalar bilan savdo qilishadi. Talaba bo'lganligim uchun ular menga pul yuborishadi. O'sha pulni ishlatsam bo'ladimi? Bu masala ni tafsiloti bor. Agar o'sha savolni egasi bo'lgan talaba yigit otasini, onasini qaramog'ida, ularning nafaqasida bo'lsa, boshqa daromadi pul manbasi bo'lmasa, u narsani olsa bo'laveradi. Chunki otasini, onasini vojibi, ya'ni o'g'liga nisbatan ana shu vojib haq bo'lgan narsani olishda shariatda ruxsat bor.
u otasi onasi uchun yolg'on harom kasb qilganligi uchun gunoh bo'ladi. Bola o'zini vojib haqqini olgani uchun gunohkor bo'lmaydi. Buni ko'proq hozirgi kunda chet ellarda ulamolarimizdan so'rashadiki, g'arb davlatlarida bola musulmon bo'ldi, ota-onasi o'zini dinida turibdi. O'sha ota-onasidan demak nafaqani olsa bo'ladimi desa, ulamolar bo'ladi deydi. Bu fatvo tarafidan bo'ladi. Taqvo qilaman, parhezgorlik qilaman, boshqalardan qornimni to'yg'izaman desa, olmasa o'zini demak fazli o'ziga yaxshi bo'ladi. Lekin haq sifatida bor. Savol: Niso surasida qarindoshlar bilan quda bo'lmaslik haqida aytilgan. Menga xolamning qizini olib berishmoqchi. Vaziyatning hukmi qanday? Demak, xolasini qiziga uylansa bo'ladi, ruxsat bor. Lekin ulamolarning nasihati begonalardan bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Hozirgi gapdaqa. Ruxsat bor, lekin boshqasini demak qilsa afzal bo'ladi nasihat. Chunki ko'proq shunaqa yaqin qarindoshlarning orasidagi nikohdan tug'iladigan farzandlar zaif hol bo'lib qolish degani mulohazasi bor tibbiy jihatdan. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning huzurlariga Bani Soyib qabilasining rahbarlari shikoyat bilan kelishgan. Shikoyatlarining ma'nosi: bizning qabilamizdagi bolalarimiz nimjon, ozg'in, kasalmand bolalar, nima qilsak ekan deyishgan. Hazrat Umar darrov tushunganlar: ha, boshqalarga qiz bermaysizlar ekanda deganlar. Ha, shunaqa deganda, ana shu boshqalardan qiz beringlar, boshqalardan qiz olinglar, bu narsa sizlardan xudo xolasi yo'q bo'ladi deganlar. Savol: oilada ayollar erkaklar bilan jamoat bo'lib namoz o'qishsa bo'ladimi? Ba'zilar bu ixtilofli masala deyishdi. Yo, hech qanaqa ixtilofli emas. Agar oilaning ichida bo'lsa, jamoat bo'lgani yaxshi, savob bo'ladi. Ayollar orqada turadi, erkaklar oldinda turadi, jamoat yaxshi bo'ladi. Mahram hammalari hech nimasi yo'q. Savol: imom xutba qilayotgan bo'lsa, masjidga yangi kelgan odam tahiyatul masjid namozini o'qisa bo'ladimi? Xo'p, juma namozida imom minbarda turib gapirib turganda, xutba qilayotganda kirgan odam bizning mazhabimiz bo'yicha o'tiradi, tahiyyati masjidni o'qimaydi. Bunga hadislardan dalillar bor. Hammasi demak o'zini o'rnida sharh qilingan. Ko'pchilik Rasul akram alayhisalatu vasallam bir odam kirganlarida minbardan turib sen tahiyyati masjidni o'qidingmi deganlarida yo'q deganda tur o'qib ol deganlar, shuning uchun o'qish kerak deyishadi. Bu hadisni sharhini qaraydigan bo'lsak, o'sha odamni odamlarga ko'rsatib qo'yish kerakligidan aytganlar. Keyin boshqa rivoyatda aytiladi, u o'qib bo'lguncha o'zlari o'tirib turdilar, gapirmaydi deyiladi. Ana sharhlarni, hadisni ketidagi narsalarni bilishni nimasi shundan. Bizning mazhabimizda 3-ta 4-ta hadis dalil qilingan. Xudo xolasa duo qilib tursanglar, Muxtasari Viqoyani kifoya degan bir sharhini qilganmiz. Oyat, hadis, sahobalarning gaplaridan dalillar bilan kelgan. Bu ham avvalgiga o'xshab 300ligu, lekin hajmi kattaroq. 300 2000. Ha, ana shunaqa katta demak sahifalik kitob. Shunda mana shu masalalar hammasi hujjati bilan, dalili bilan bor. Faqat sizlardan umidimiz, rajomiz, so'rovimiz ixlos bilan duoda bizni unutmasdan mana shu kitoblarni hammamiz vaqtida olib o'qishimizni so'rab duo qilib turinglar. O'z-o'zidan savol paydo bo'ladi. Zakot nima-yu? Uni siz aytayotgan mavzuga bog'liqligi bormi o'zi? Zakot nima? Zakotni fuqaho ulamolarimiz ta'riflab aytadilarki, zakot maxsus moldan maxsus bo'lagini maxsus kishiga Alloh buyurgan ibodat niyati bilan berish.